sud ekspertini so'roq qilish. Nomidan ham vahimali ekan. Sud ekspertini mustaqilligi haqida butun bir qonunda mazmuni bor. Surishtiruvchi, tergovchi yoki sud ekspertini qonunda belgilangan tartibda so'roq qilish huquqiga ega. Qayerda qoladi sud ekspertini mustaqilligi? U keyinchalik bergan xulosasi yuzasidan tergovchi chaqirib uni so'roq qilsa. Biz bilamizki, qo'zg'atilgan jinoyat ishlarini bo'yicha ikkidan biri, ya'ni harakatlar to'xtatiladi. Ya'ni jinoyat tarkibi aniqlanmaganligi sababli boshqa holatlarda. Va bunda asosiy anaqasi tergovchi yoki surishtiruvchining vakolati va vazifalari dalillarga baho berish. Albatta, dalillar bo'yicha ekspertiza o'tkaziladi. Ekspertiza o'tkazilganda u dalil deb e'tirof etiladi va unga baholashning yo'li mutaxassis yoki ekspertlar bilan so'roq qilgan holda baholanadi. Amaliyotda qanday? Amaliyotda ekspert bugungi kunda guvoh sifatida so'roq qilinyapti. Ya'ni bu yerda shu jinoyatni sodir etishda gumon qilingan shaxsdan birinchi guvoh sifatida so'roq qilinadi va ekspert ham. Bu ushbu qonun bilan ekspertni so'roq qilish uchun alohida kategoriya berilyapti. Ya'ni bu yerda guvohni so'roq qilishni ichidan ekspertni olib chiqib, ekspertni so'roq qilish moddasi qo'shilyapti.